آيات العلماء وقرأ صنوف الكتب. Bugungi kunda siz aytgandek shujoatlanib, tuyg'ulanib ketib, tuyg'u bilan harakat qilayotgan yoshlarga aytadigan nasihatimiz ilmga qaytishlik. Endi o'sha yerdan surogini olib chiqib ketyapsa, uyimga ketyapman, oilamni bag'riga ketyapman demaydi, voliyaga ko'chaga chiqyapman deydi. Birinchi qora tamg'a shunda bo'lgan. Sariq varaqli kitoblarda o'qiganlar to'g'ri yo'lda, oq varaqli kitoblarda o'qiganlar adashganlar degan birinchi to'xmat shu bilan boshlangan. Qaysi da'vat, qaysi harakat his tuyg'uni ustiga bo'ladigan bo'lsa, u albatta bir pasda so'nadi va uni hech qanaqa foydasiz, manfaatsiz, balki ziyon bilan tugaydi. Qaysi bir harakat ixlos bilan va ilm asosida bo'ladigan bo'lsa, garchi u so'ngan bo'lsa ham, lekin manfaatini dunyoda ham, oxiratda ham Alloh taolo ko'rsatadi. Agarda biz jamoat va ahli tavhid bo'lgan ustozlarni atrofida jamlana olmasakamiz, qachon fikrimizga to'g'ri kelgan joyini olib fikrimizga to'g'ri kelmagan joyini olmasdan tashlab ketadigan ekanmiz, hech qachon biz rivojlanmaymiz, hech qachon biz o'smaymiz.